Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Dragon va biz o'yinni boshladik. Bugungi videoda bizlar o'zimizning turadigan uyimizni qurishimiz kerak ekan. Obunachim birinchi videomning kommentariyasiga yozib boribdi. O'zingiz yoqtirgan uyni quring debdi. Okey, bu challenge-ni bajaramiz. Do'stlar, bu challenge-ni bajarish sal qiyin bo'lishi ham mumkin. O'zi uy qurish oson. Oson bo'lgani bilan nima deydi? Qiladigan narsalar juda ham ko'p. Men ana shu uchun o'zim bu yerda o'ynadim va ko'p narsalar yig'ib keldim. Daraxt, keyin yana derazalar, boshqa narsalar. Do'stlar, kanalga o'tib obuna ol, like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Yana agar kimning challengelari bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Xo'sh, unaqa qiladigan bo'lsa, Galamoy. Galamoy bu, Galamoy. Mana shuni urib qo'yaychi. Orqachasi kelib to'g'ri. Uramayotgan. Chatga yana shunaqa deb ko'rsatyapti. Do'stlar, hozir kamerani to'g'rilab olamiz. 1 2 va mana 3. Do'stlar, kommentariyasini. Xo'sh, do'stlar, men buni hammasini mana bu yerga yig'ganman. Do'stlar, bu bir qism bo'lishi ham menimcha 2 qism bo'lib ketadi. Telefon juda ham qotyapti. O'yin juda ham mos emas. Mana sunuqinchida har bir kerakli narsalar bor. Nimaga cho'chirsa? Mana ko'rganingizdek, bizga kerakli bo'ladigan narsalarni olib olamiz va ketdik. Birinchi qismni qurishni boshlaymiz. Do'stlar, menga oddiy uylar yoqadi, bo'ldi. O'zi bilan qishloqdagidek bitta uy qursam bo'ldi-da. Men shu yerdan boshlayman. Uyimning kattaligi mana bundan. Kelar, bu yerdan hozir birinchi sanab chiqamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bugün 10 yetadi menimcha 10 yetadi do'stlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 o'ndan bo'lsa ham bilmayman endi necha bo'lib ketdi o'zimdan. Voy, video qo'shnimiz qizi yig'layapti. Okey, mana shu yerdan bunaqasiga olamiz. Tezroq qurish kerak, challenge-ni bajarish kerak. Xo'sh, ana agar buni voy, buzdik do'stlar, buzdik. Hozir bu yerda birinchi bir narsa bo'lishi mumkin. Bilaman bu yerda. Qayerga ketibsan? Nima bor ekan? Nima? What the do'stlar, qo'yinglar. Yolg'on gapirmanglar deydi-yu. Shuncha narsa bor ekan. Okey, sindirib yuboramiz. Mana do'stlar, agar bu videoni efekrab ko'rayotgan bo'lsa, ishlariga rivoj tilaymiz. Bunaqasiga. Va do'stlar, men bu yo'lni qurib bo'ldim. Uje menimcha tun botdi. Borib uyda uxlab olsak ham bo'ladi. Do'stlar, ayrim yerlarni tushunmayapman. Nima aytsizlar? Video cho'zilib ketishi mumkin. Uzoq bilan 15 daqiqa videomiz. Uxlash aytib bo'lmaganiga. Nima qiladigan bo'lsa do'stlar, ayrim qiyin kerak emas joylarni tushirmay qo'yaveraman. Okey, bu yerdan bizlar menga zo'r bo'lishi uchun buni bunaqasiga buzamiz-da. 1 2 3 4 normal menimcha. 4 normal ekan. Bo'ldi. Mana yo'llarini so'rsak ham, ulasak ham bo'ldi. Juda ham shovqinli joyda o'ynayapman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey.
Do'stlar, keyin mana shu yerlardan ozgina qirib tashlayveraman yoki videoga tushirmay turaveramiz. Ikkinchi joyga yetib olay. Videoni qisqartirib qo'yishga harakat qilib ko'raman. Hoppa. Yetib olaman va ustini yopganimni ko'rsatmay qo'ysam ham bo'ladi. Qiziq emas menimcha. Sog'lom bizga 15 daqiqalik video bo'lishi kerak. Do'stlar, biz olishimiz kerak ekan. Yugur va sakra. Hech narsa qilmas. Yetil bormiz bu nima? Boshqa yerdami? O senin yerinde oynadık o. Senin yerinde oynadık. Bu boshqa yer. Ha, kecha o'ynayman degan yerim bor edi. Shunda o'ynayapman. Shunda o'ynadim. Voy, zombilar ko'payib ketdi. Hozir mana shu yerlar. Do'stlar, bu yerni yopganini mencha tushirmasam ham bo'laveradi. Mana do'stlar, mana bu yerlarni qildim. Tepaga bitta yo'lim ochib yuborim. Ketsin deb. To'xtanglar, endi biz bu yo'llarni yopib chiqishimiz kerak. Men shu videoni sal kamroq bo'lsin deyapman. Vaqti ulgurmay qolishi mumkin. Ikki qism bo'lmasligi kerak. Do'stlar, hozir men mana bu yerni qurshab bo'lib, keyin qo'yib chiqqandan keyin videoni qaytadan qo'shaman. Do'stlar, mana bu yerlarni bo'ldim. Endi bizlarning navbatdagi qiladigan ishimiz mana bularni qo'yib chiqish. Do'stlar, menga oddiy uylar yoqaveradi. Fason uy qurishim shart emas. Obunachim aytgan, o'zizga yoqadigan uyni qursangiz bo'ldi degan. Haydani. Okey. Yapsamızı kaçesine durup olsan oxirgacha. Do'stlar, hozir tun bo'ladi-da. Keyin zombi Ahmad deb yuradi. Ahmad otangga rahmat deb. Bitta galem bor yonimda. Xo'sh. Bunaqasiga do'stlar o'sha o'zigina qolgan. Ahmad bizning dish deb. Do'stlar, birdan qurib yuboraveramiz. Inventarni. Nima ochilmayapti? Yo'q. Qo'yapgan yo'q. Birlashtiramiz. Do'stlar, bunaqadan kerak. Bunaqadan bir stak olib olamiz. 99 da bir stak yetadi. Rahmat deb. Do'stlar, bu yo'lni ham hozir qo'shib chiqib va uyni bo'lni qurib bo'lganimdan keyin ko'rsataman. Bu yo'llar jarayon juda ham qiziq emas. Do'stlar, qarochi men uyim mana bunaqa rasvoroq chiqib qoldi. Bu yo'ldan nima deydi, ranjimaymiz. Hozirga yaxshiroq narsa bo'lishi uchun shu taraflarni baraklarini olib chiqamiz. Bu ham shunaqaroq. Mana shu taraflardan olsak, tepalarga qo'yib chiqamiz. Tepasiga qo'yib chiqsak bo'ldi. Hozir men qo'yayotgan
do'stlarimni ko'rsataman. Video sal juda ham qisqaroq. Mana buni chetlarga qo'yib chiqish kerak. Xo'sh, ko'rinur. Xo'sh. Nima ko'rinmaydi? Ha. Endi ko'rindi. Mana qizga zo'r qo'yamiz. Menga shunaqa uylar yoqadi. Mana qizga buyurlarni yuvib tashlaydi. Buni qizga yuvib tashlash kerak. Mana fason zo'r bo'lish kerak uyni. Qolmay qoldi. Endi afsus chekmaymiz. Bizda hali ko'p. Uyning yonlariga buni qalariga qo'yamiz. Bunaqasiga. Xo'sh, uyning ichi sal bo'sh, u yerlarni keyin to'ldiramiz. Bu yerlarga esa do'stlar, mana shunaqasiga qo'yib yuboraveramiz. Do'stlar, videoning o'zi shunaqa. O'zi yoqtirgan video ekan. Men yoqadigan video mana shunaqa. Voy, do'stlar, yana qirib yubordi. Xo'sh, buni nima deydi? Qo'shimchadan keyin videoni ko'rsataman. Do'stlar, men uchun mana shunaqa uylar bo'laveradi. Xo'sh, 1 dan 10 gacha baho beriladi. Uyni voy, creeper portlagan joyga tushib ketib qoldi. Xo'sh, mana yana qanaqa challengelar bo'lsa, sizlarga bemalol aytaveringlar. Challenge bajaramiz. Men uchun normalida do'stlar, mana qaranglar, orqasida mana bu yerda bechorada kalib qo'ydim. Hozir 1 daqiqa. Do'stlar, kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yishingiz sizdan chiqmasin. Bizlar yangi videolar chiqarishimiz uchun sizlarning obunalaringiz yordam beradi. Kanalga o'tib obuna bo'ling va chiqargan videolarimizga like bosing. Qanaqa challengelar bo'lsa, bizlarga bemalol aytsangiz bo'ldi. Kommentariyaga yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan Drago.